Assalomu alaykum rahmatulloh. Telegram o'quv kursimizga xush kelibsizlar. Sizlarning e'tiboringizga bu video lavhamizda pluginlar, ya'ni addonlar va ularni o'rni haqida gaplashmoqchiman. Bir ma'lumot bermoqchiman. Hop, pluginlar o'zi nima? Pluginlar bu dasturda juda ko'plab ishlarni yengillashtirib beradigan, ma'lum bir funksiyani bajaradigan skriptlar, qo'shimchalar. Ushbu qo'shimchalar dasturning o'z ichida o'z joyini topgan. Masalan, preference'da addons degan joyda mana bu yerda bir tane nimani addonlar qo'shimchalarni ko'rishingiz mumkin. Bu hammasi ma'lum bir ish bajaradi haqiqatdan juda yaxshi ishlarni bajaradi. Bular dastur o'zida joy olgan ushbu qilib o'sha addonlar juda ko'plab ishlarni bajaradi. Shularni yordamida, shularni bir sababida ko'plab misol uchun ishlarni osongina tezda bajarish mumkin. Misol tariqasida bittasini hozir amalda qilib ko'ramiz. Masalan, mana bu karver deb ataladigan instrument. Bu instrument misol uchun ko'rib turganingizdek ma'lum bir qismni teshib beradi. Bu tesh jarayoni haqiqatda nimada biz berilgan joydan teshyapti, juda yaxshi natijani beryapti. Bu bitta plugin. Bu plugin tushunarli hozir bizga mana shu tesh kabi joylarda ishimizga as qotishi mumkin. Ko'rayotganingizdek bu hamma yog'i o'sha qotgan, ya'ni o'sha model ko'rinishida. Undan tashqari har bitta ishga mo'ljallangan pluginlar ham bor. Masalan, mana bu policy degan plugin. Bu plugin ochig'i dastur ichida yo'q. Bu internetdan olingan, ya'ni bu tekin plugin. Tekinligi uchun sizlarga e'tiborli havola etilmoqda. Bu policy degan, ya'ni shu polda ishlatiladigan ko'rinishni yaratadigan plugin. Buni nastroykasida har xillari bor. Masalan, tezga, ya'ni o'sha polda yasab qo'yish imkoniyatini beradigan imkoniyati mavjud. Uzunligi eng muhimi nima deydi? Qotmasdan tiniq ishlashi. Bu endi faqatgina bu skript faqatgina pol yasamaydi, tushunarli, bu tom ham yasaydi. Tomni ham bir necha xil turi bor. Turini mana hozir bu yerda o'zi tasib berdi. Tomlarni ham bir necha turini yasaydi. Buni ham ketdi o'sha qalinligi, qanchalik qalin bo'lishi, bu qalin bo'lish bo'lmasligi, u tom nastroykalar. Bu yerda faqatgina tom emas, balkim tushunarli oynani ham yasaydi. Buni ham ketdi nastroykasida tushunarli uni полный imkoniyatlar, nimalar qilsa bo'ladi, nimalar qilsa bo'lmaydi. Endi qarang, bu imkoniyatda bizga hozir bittadan pluginning imkoniyatini ko'ryapsizlar hozir. Bunga o'xshash pluginlar to'g'risi bitta emas. Dastur o'zida internetga kirmagan holda demoqchimanda, dastur o'zida pluginlar ko'p. Va ularning juda ko'pi har xil ish bajaradi. Masalan, o'lcham o'lchaydigan plugin bor, misol uchun. Misol tariqasida aytaman. Measure deyiladi. Masalan, biron bir jismni o'lchash istab qolsa, misol mamutdan mamutgacha qancha? Nastroykasida view degan joyda measure tool bor. Endi u yoqilgandan keyin shu yerda paydo bo'ladi. Shu bosamiz, annotatsiya o'rnatiladi, ya'ni mashtgacha. Ikkita nuqtani tanlab, agar o'zimga link bersam, uni ko'rishingiz mumkin. Mana bu 2 metr. Yoki yana bitta imkoniyati bor. Tanlangan joyi kvadrat metrni chiqarib beradi. Yuzani.
Evet. Bitta joyda tanlayman. Area kvadrat metr, kvadrat metr, kvadrat metr. Yuzi, ya'ni o'ta tushunarli. Hozir bittadan plaginni o'zida hozir mana shuncha narsa ketyapti. Aytmoqchiman, imkoniyatlari juda ko'p va qoniqarli. Evet. Bu endi razmeriga taalluqli. Razmeriga o'lchoqchi bo'lsa, xohlagan joyimizga qo'yib o'lchasa bo'ladi. Bu bitta plagin. Hop. Keyingi plaginni ko'radigan bo'lsa, endi men aytmoqchiman, hammasini hozir men ko'rsatib bermayman. To'g'risi hammasini ko'rsatib o'tirish hozir men o'sha 5-6 soatlik video ketib qolishi mumkin. Shunga yana bitta-ikkitasini ko'rsataman. U yog'i o'zingizga havola. Masalan, evigen. Evigen bu o't o'stiradigan plagin. Shu yopamiz. EV generator create bo'limidan topamiz. Men ko'rib turganingizdek, boshqalari ham hozir bu yerda yoquv. EVGni qo'yamiz, joylashtiramiz mana bir joyga. Endi EVG bilan bitta ishlab ko'ramiz. Ya'ni men jism tanlayman. Men bu o'quvchi zonani biron bir joyga joylashtiraman. Add new EV. Xo'p, mana bu yerda hozir o't o'stirib berdi. Endi bu o'tni ko'proq qilishni istasa, bu endi o'zini nastroykasi. Masalan, length uzunligi, uzun emas. Motor max EV length, ya'ni eng uzunligini oshiraman. And new EV ni bossa, уже mana berilgan nastroykaga ko'ra bu hozir uzun bo'lib ketdi. Tarqatib tashlashni istasa, random adhesivni olib tashlasak ham bo'ladi menimcha. Bersa, уже joyida turib tarqalib ketdi. Buni qo'shamiz. Ko'payib ketdi. Ko'payib ketdi. Okey. В общем, mazmuni bu mana shu o'tlarni yasaydigan nimada plagin. Keyin misol uchun render rejimiga o'tib, masalan, bunga keyin bitta bayya teksturasini o'tdan topib qo'ysa, anaqa o't bo'ladi qoladi. Misol uchun men hozir ishlayotgan mana shuni material utilities o'zi ham plagin. Ishni yengillashtirgan. Chunki agar men unaqa qilmasam, yo men tanlab turib bittalabni tashlab chiqishim kerak bo'lib qoladi, yoki buni o'zini tanlab mana bu yerdan qidirib topishim kerak bo'lib qoladi. Bu esa tushunarli ishni yengillashtirilgan. Misol uchun tanlayman jismlarni. Shu o'zini garaj klavishasini bosaman, tekstura beraveraman. Ya'ni pluginlar, addonlar ishni tezlashtiradi jarayonni. Pluginlar bilan ishlashni albatta tavsiya etaman. Xo'p. Bu ikkinchisi edi. Yana nima? Qaytaraman. Hammasini ko'rsatib olmayman. Chunki bu juda ko'p. 2-3 ta emasda. Yana bittasini ko'rsatamiz. Keyingi ko'rsatadiganimiz nomi esimdan chiqib qoldi. Chiropractor misol uchun. Simulyatsiyaga oid edi bu narsa. Misol uchun sahnaga biron bir jism bersa, bundoq qilaylik. Endi hozir bunga obyektiv kiraman. Converto, stop, quick effect, shu yerdan chiropractor degan paydo bo'ladi. Agar men hozir shu yerda nastroyka qilib yoki nastroyka qilmasdan yoki shunday bosarsam bo'ladi. Normalda ozgina nastroyka qilaman. Bossa bu bizani mana shu to'rtburchak jismimizni bo'lib beradi. Hosil bo'lgan jismlarni yana olamiz, yana bo'raveramiz. Faqat bu safar endi o'sha bunday. Bu jismni nimada ko'rib turganingizdek bo'lib tashlaydi. Bo'lingan jism esa biza animatsiya qilsa bo'ladi. Shunaqa qobiliyatlari bor. Mana hozir men berdim. Endi hozir ko'paytirilgan holda hozir shuni bitta qilib ko'ramiz. Kutib turamiz to'g'ri qilguncha.
Hop, dasturimiz qotib qoldi. Dasturimiz qotib qoldi. Ishlab ketdi. Hop, mana buni ko'taraman. Shu holida chiqib ketmasdan turib, objektga kirib, men misol uchun rigid body beraman. U chista hozir animatsiya yasab qo'yadi. Jismni tushib ketishi. Bunga men collision beraman. Probelni bosib, tak bu sekin-sekin. Endi nega bunaqa bo'lyapti? Chunki hozirda sahnada to'g'risi rigid body beradi, passiv. Sahnada просто soni ko'pligi uchun hozir qotib tak mana. Fraction oshiramiz bu sudralib ketmasligi uchun. Men boshida sochim bunaqa qilsa bo'ladi. Yoki вообще qotirib qo'ysa bo'ladi. Tak aktiv tak bo'ladi. Mana bunga kelib bitta bunaqa narsa qilamiz. Masalan, bunga bitta bir jism beraman. Mana shu jism xuddi tozalab ketadi. Misol uchun. Yoki bunga ag'anaydi. Hop, endi mana shu narsani hozir biz plugin orqali qildik. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri qilganimizda bu vaqt deb qo'yardi. Okey, mashallah. Shu pluginlardan foydalanishni maslahat beraman. Hattoki orasida daraxt yasaydigan plugin ham orasida bor. Daraxt yasaydigani ham bor. Daraxt yasaydigan noti nima noti? Tak curve toolsmi? Yo'q, mana sapling tree. Sapling tree. U esa shift'ni bossa curve, ya'ni add knopkasida curve sapling tree. Hammasini bosamiz, shu yerda bitta daraxtni yasasa bo'ladi. Kattasi katta kichkina bo'lishi. Tak. Katta kichkina bo'lishi. Buni har bittasini bitta nastroykasi, qalinligi, T qismini katta kichkinaligi, branch split. Shoxlarni ko'p bo'lish bo'lmasligi, qiyshuvligi, ularning soni. Branch grow bu anaqa shox uzunligi. Har bittasini sozlasa, to'g'rilasa bo'ladi endi. Prune bu ya'ni daraxtni qiyshaytirib, shoxlarni qiyshaytirib katta kichkina qilib o'ynaydigan funksiyasi. Keyin darvoqe agar sizda mana qo'yib ketib qolgan bo'lsa, ya'ni yo'qolib qoldi. Qanaqa qaytarib chiqarsa bo'ladi? F9 bosamiz. F9 bossa o'zi qaytib chiqadi. Mana leaves bu barg. Shu leaves bossa barglar paydo bo'ladi. Masalan, uchun bitta har xil ko'rinishda qilsa bo'ladi, variantlar bor. Leaves ya'ni soni ularni. Baylarni soni. Shu eng oxirida misol uchun armatura. Bunga kist berib animatsiya qilsa bo'ladi, lekin hozirda chata sal yemanda. Bizda ozgina plugin hashk berardi. Вот. Lekin hozir bizda daraxt o'zi qolib ketdi. Daraxtning o'zi qoldi.
Evet. Endi uni hozir endi qaytarish uchun boshqatdan qilish kerak bo'ladi. Misol uchun hozir boshqatdan desak ham keling, bitta quruq bayini yoqamanda. Bo'ldi. Endi animatsiya qilib ko'ramiz. First, armatur, leaf. Okey. Nimadir bormi? Save. Xo'p, endi nimadir bo'lishi uchun mana bu yerda biron bir unga harakat keltiradigan narsa bo'lishi kerak. Hozir armaturani bossam, u hozir ashk beraveryapti. Ashka balki endi bermas. Balki. Ya, ashka bermadi. Endi hozir qimirlatsa, marhamat, ana daraxtimizni qimirlayapti, lekin negadir uni yo'qolib qoldi qalinligi. Hop, leave bu baydan animatsiyasi. Armatura bu o'zi umuman, ya'ni mana bu kistlarni harakat qilmasligi. Hozir to'xtab qoldi. Chunki o'chab qo'ydi armaturani. Hozirda qiziq joyi shundaki, daraxt qalinligi yo'qolib qoldi. Hozir qaytsam, balkim paydo bo'lib qolar. Lekin otib yuborish ehtimoli ham borda shu yerda. Вот, shu. Da. Otib yuborish ehtimoli mavjud. Shunga hozir sal kamroq bo'lsa ham bilibroq emas, to'g'ri ehtiyotkorroq bo'l. Ya to hozir tirsakda otib yuborsa bu shu bilan ketdi yana boshqa. To'g'risi u o'zi bunaqa odati bilmadim, tak qotgan paytda olmasda olmansang. Вот. Endi tushunarli etish kerak. Hop, endi bundan mana shundan endi tushunarli. Buni ichidagi pluginlari nimada ko'p imkoniyatlarga ega. Albatta bu narsani yaxshilikda ishlatasizlar degan bitamiz. Yaxshilikda xizmat qiladi degan bitamiz. И plugin temasi shu. Plugin temasi mana shunaqa addonlar temasi, qo'shimcha dasturga qo'shimcha imkoniyatlari haqiqatda aytgan gapimni qaytaraman. Imkoniyatlari juda ko'p. Shu. Sizlarga foydali bo'ldi degan bittaman darsimiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha